demak biroz kechikkan bo'lsa ham o'n birinchi sinflarni ham demak ingliz tili bo'yicha testini bian demak bir ko'rib chiqamiz tahlilini xo'sh hamma testlar bir biriga juda judayam o'xshash o'ninchi to'qqizinchi sinf testlarini ham ko'rgan bo'lsanglar agar demak sinonimlar antonimlar haqida savol tushgan bitta demak logical ist tushgan mos tushmaydigan so'z chiqarib tashlash demak alter tushgan so'zni ma'nosi bir xil saqlab qolgan holatda o'zgartirish yoki boshqa ma'noga qarama qarshi ma'noga o'zgartirish keyin tekst ichidan bir nechta savollar tushgan demak tekst umumiy al xorazmiy haqida al xorazmiyni hayoti umumiyroq qilib berilgan qanaqa kechganligi kitobi haqida ozgina ma'lumot bor demak tekstni pdf variantda o'qib chiqishinglar mumkin biz tekstni o'qib o'tirmaymiz savollarni boshlaymiz choose the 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 right synonym to word in capital letters from statement. berilgan gapda bosh harflar bilan berilgan so'zga sinonim bo'ladigan javobni belgilang deyilgan bu yerda concept so'zi Uh, g'oyalar degan ma'noni bildirishi mumkin uh, ideasga ke to'g'ri keladi principles ham deyish ba'zida g'oya ma'nosida kelishi mumkin lekin birinchi qismida basic concepts deganligi uchun asosiy g'oyalar deyilganligi uchun basic so'ziga sinonim different hard yoki science bo'lolmaydi basic faqat fundamental sinonim bo'lganligi uchun bu yerda de, demak basik conteptsga fundamental notions to'g'ri keladi demak ikki qism ham sinonomik jihatdan mos tushishi kerak in geography ikkinchi savol in geography he revised and corrected polimn we and produce the first map of the known world in eight hundred thirty so ga ikkinchi savolda biz antonim topishimiz kerak demak bosh harflar bilan berilgan so'zga antonim bunda revised so'zi kimdir ma'nosini bilmasligi ki mumkin revised so'zi yaxshilamoq to'g'rilamoq degan ma'noni bildiradi revised having been altered or corrected o'zgartirilgan yoki to'g'rilangan deb aytyapti chunki ii qo'shilganligi uchun revisedni o'zi esa mana bu yerda review, reassess, re reviewreea -well re ya'ni o'ylab ko'rmoq to'g'rilamoq, yana tekshirmoq degan ma'noni bildiradi demak yaxshilab to'g'rilab chiqibdi bunga antonim ma'no yomonlash ya'ni yomonlashtirish bo'ladi shunda worsen so'zi yomonlashtirmoq degani bad yomon wars yomonroq worsen yomonlashtirmoq ed qo'shilganligi uchun to'g'ri javob bo'ladi bu yerda reviewit bunga sinonim bo'lib qoladi received ma'nosi bir biriga bog'lanmaydi review yaxshiladi qayta ko'rib chiqdi degan bo'lsa reseived qabul qildi degani modified degani aniqladi degani bu ham demak sinonimga yaqinroq a bo'lmaydi choose the odd word wor logic list berilgan uchta so'z to'rtta so'z destroyer father developer inventor bolalar inventor kashfiyotchi degani developer ham rivojlantiruvchi demak kashfiyotchi degan ma'noni bildiradi father so'zi ham bu yerda xuddi kashfiyotchi ma'nosiga kega mana bu uchalasi bu yerda sinonim o'lib kelgan az qanday qilib kashfiyotchi degan ma'noda yoki yaratuvchi degan ma'noda kelishi mumkin desanglar misol ilmiy maqolalarda ilmiy narsalarda shunaqa ibora borki buyuk buyuk olimlarni katta katta alar yoki biron bir fanni asoschilarini biz o'sha fanni otasi deb ataymiz misol uchun falsafani otasi demokrit yoki shunga o'xshash gaplar aytiladi o'shanda otasi degani xuddi o'zbek tiliga o'xshab ingliz tilida ham father so'zi biror narsani bir fan yoki ilmni boshla boshlovchisi degan ma'noda kelishi mumkin xo'sh bu yerda berilganmi berilganmikan qani xo'sh mana originator ya'ni boshlovchi initiator founder degan ma'noda -de, keladi -de. shuning uchun hozir developer inventor so'zlari sinonim bo'ladi destroyer esa buzg'unchi buzuvchi so'zi bularga antonim sinonim bo'lmaydigan holatda bo'ladi shuning uchun destroyer to'g'ri javob bo'ladi to'rtinchisi choose the right meaning to the statement gapga mana shu berilgan gapga mos tushuvchi ma'noni tanlang degan he worked on measuring the volume of of circumference the earth and contributed to to work related to clocks, sundials, and trolabels bolalar biz demak ma'noni o'zgartirayotganimizda bu yerda ikkita gap berilgan mana bu birinchi gap bunisi ikkinchi gap bularni o'rni o'zgarib ketsa ham ma'no o'zgarmasa bu to'g'ri javob bo'laveradi mana bu yerda de, nimaga o'rni o'zgarib ketgan degan savolga javob va ma'no o'zgarayotganda yoki u ma'no o'sha so'zlarni o'zgartirayotganimizda ma'noni saqlab qolib bizda eng ko'p almashadigan narsalar nima bizda fe'l almashadi glagol wor wor almashadi workd on degani asosan shunaqa aosan kerak yoki bo'lmasam almashishi mumkin eng yana ko'p almashiadiganlardan uh, yani bittasi otni sinonim yoki sifatni sinonom berilishi mumkin ularni shaxs sonlari o'zgarmaydi zamon ham o'zgarmasligi kerak xo'sh demak ko'rib chiqamiz xato javoblarni he worked on teaching deilgan. u teaching teachingda emas measuring haqida ishlagan yani, o'lchash haqida u dars berishda emas u shuning uchun bu javob xato bo'ladi ma'no o'zgarib ketyapti he was employed for measuring degan ishga olingan edi deyapti and extend and circumference degan birinchi navbatda the extend degan narsa bu yerda qo'shilib qolgan ma'noga qo'shimcha ma'no ikkinchidan employed degan narsa u qayerdadir ishga olinganligi haqida bu gapda ma'lumot yo'q u shunchaki o'zi ishlagan bo'lishi mumkin hech qayerda ishlaga olinmasdan to'g'rimi shuning uchun employed ma'nosi bu yerda gapda berilmaganligi uchun bu ham xato bo'ladi he worked on increasing deyilgan increasing deyil, yani deyil, oshirish measuring degani o'lchash demak measuring bilan increasing ma'nosi bir biriga mos tushmaydi a lekin determining degan aniqlamoq o'lchamoq degan ma'noda keladi mana bu yerdagi determining bilan measuring bir biriga mos tushadi bu yerda faqat ikkinchi qismi gapni gapni ikkinchi qismi gap birinchi qismiga o'tkazilgan he contributed to work on clocks sandals, and u demak soatlar qum soatlar va boyagi demak asromk o'lchov narsasi borku o'shalarda hissa qo'shdi ishlashga va deyapti shu bilan birga as well as determining measuring bilan the the and circumference of the earth degan demak bizda mana bu yerda ge almashgan va bir xil ma'noda almashgan qolgan joyi almashmagan deyarli andni o'rniga as well as qo'yilgan shu bilan birga degani as well as degan endni o'rniga qo'ysa bo'ladi demak beshinchisi choose the right meaning to the statement kid is now buried in the sand ki demak shahri hozir qum ichida de, ko'milgan deyapti bu yerda is presently well known degani mashhur degani u mashhur so'zi bu yerda gapda umuman de, yo'q dejav tushib kes has been buried beneath the sand ya'ni qumni tagida deyapti qum ichida degan de, bilan tagidai de, de, bo'ldi demak farqi bor to'g'rimi qumni tagida degani u qumdan pastda degani buried bu in the sand degani bu qumni ichida u qum bilan birga u demak bu javob ham beni deganligi uchun chiqib ketadi va bu yerda has been bilan berib qo'yibdi a has been located in the sand degan yani. locate so'zi to bor topmoq degani topilgan yani. qum ichida topilgan degani demak bu gap xato emas lekin mana shu ma'noni yuz foiz demak bu ma'no bu yerdagi located so'zi ko'rsatib berolmaydicnimanidir aniq bitta joyni topilgan bu yerda ko'milgan hozir deyapti bu yerda topilgan deyapti demak ma'nosi farq qiladi xato ma'no bo'lmagan taqdirda ham bir xil ma'no has been hidden deep in the sand degani endi mana qumni ichida demak yashirilgan yashirilgan buri ko'milgan yashirilgan qumni ichida topilganga nisbatan o'sha yerda topildi qumni ichida deganga nisbatan o'shani ichida yashirib qo'yildi degani bur ko'mib qo'yildi deganga o'xshash ma'no bo'lganligi uchun eng yaqini mana shu bo'ladi bundan boshqalari unchalik yaqin ma'no bermaydi choose the opposite meaning to the statement. berilgan gapga qarama qarshi bo'lgan ma'noni bering ham aytganimizdek demak fe'llarga e'tibor beramiz Gerund bo'lsa geronga infinitiv bo'lsa infinitivga va sifat eng ko'p o'zgaradigan qism hisoblanadi gapda Opposite meaning sinonim yoki antonim yasayotganimizda har doim biror bir mashqni bajarishdan oldin mash nima so'rayotganligini aniq o'qib olinglar opposit mening so'rayaptimi yoki right meaning so'rayaptimi mana bu yerda right mening deyilgan bu yerda oppozit mening deyilgan xo'sh a emphasized that he had written his algebra book to serve the practical needs of the people concerning the matters of inheritance al xorazmiy demak urg'u beradiki u o'z kitobini odamlarning kundalik e, demak meros bilan bog'liq bo'lgan masalalardagi o'zlarini muhtojliklariga xizmat qilishi uchun yozgan deyapti gap katta rosa darajasi balanda o'n birinchi sinflar uchun demak al that he had written his algebra, algebra book to serve the realistic wishes of the the people regarding matters of inheritance Yani, bollar mana mana bu javob почти sinonim bo'lib qolgan bizda sinonim deganda mana buni olsak bo'lardi lekin bu yerda oppozit mening so'rayotgan uchun xato bo'ladi sdaisdegan buyerda written bilan publishe demak ma'nosi opposite emas lekin boshqa boshqa ma'no to book to answer deyilgan buyerda to sell bilan answer boshqa boshqa ma'no demak demas in areas of succession muvaffaqiyatli inheritance bilan demak bu gap bilan bu gapni ma'nosi umuman boshqa na opposite va na sinonim demak bir xil ham qarama qarshi ma'no ham emas c javob umuman chiqib ketadi b javobda orami stressed degan msizbilan stressed urg'u berdi degani bir xil ma'no bolalar thathewotdemak bu ham nima ekan demak to serve bilan to meet sinonim bo'ladi sinonim gap ekan ikkita sinonim gap berilgan bitta aloqasi yo'q gap berilgan mana bu yerda oppozit i so'ragani uchun ikkalasi ham uchalasi ham xato bo'ladi ha javob har doimgidek to'g'ri javob lekin nimaga to'g'ri chunki empasiz urg'u berdi ya'ni shu narsani ta'kidladi degan bo'lsa minimizeed degani uni xuddi teskarisi ya'ni unga uncha e'tibor qaratmadi kamaytirdi degan ma'noni bildiradi teskari ma'nosi he had ma'nosihatbok va u sh kitobini qilganki to serve unrealistic problems degan practical problems teskarisi ne, uh, unrealistic problems bo'ladi ya'ni kundalik yumushlarni teskarisi unrealistic, ya'ni hayotda sodir bo'lish qiyin bo'lgan sodir bo'lmaydigan muammolar mana bu yerda ham opposite meaning bor. of the people peopleregardingte matters of fail deyilgan inheritanga demak uh, bu yerda de fail so'zi antonim bo'lib kelgan tarjimasi be unsuccessful degani bitta ma'nosi bo'lsa demak e, <laughs> umuman olganda inheritant bu yerda meros degani fail so'zi shunga e, biror narsani inherit inherita yani, meros qilib olmoq bo'ladigan bo'lsa fail so'zi shu ololmaslik degan ma'noda yutqazmoq ma'nosida kelgan yani. yuz foiz jihatdan antonim bo'lmagan bo'lsa ham demak ma'lum bir qismlarga ko'ra legacy qisman jihatdan antonim qilib olingan qolgan qismlari hammasi to'g'ri mana bular Ma esa sinonim bo'lganligi yuz chiqib ketganligi uchun demak shuni to'g'ri javob deb bon. olishga majburmiz the right sentence changed into the passive voice passive voice o'zgartirilgan to'g'ri demak Mm, javobni toping deyapti biz passiv voa o'zgartirish uchun bola nima qilishimiz kerak gapdagi objekt qattaligini topib olishimiz kerak objektni topganimizdan keyin biz demak gapdagi zamonni topishimiz kerak o'sha zamonda tubiyni qo'yishimiz aktiv gap zamonida passivda tubiy qo'yilishi asosiy Well, to be dan keyin aktiv gapdagi fe'l ver uch shaklida passivga o'tkazilishi kerak bu yerda from the title of of his work hisab aljabr al book of calculations restoration and reduction yerdaet degan qismi borlar subject hisoblanadi juda keng katta subject lekin buni hammasi baribir subject mana bu yerda berib kelgan drivet so'zi va it is name degani bolalar demak bizda object it is name da the name o'sha ism deb o'zgartirilgan xo'sh unday qilish mumkin o'sha ism degani yoki mana shu ism deb aytilgan bo'ladi to'rtta the name algebra has been given from the title of his work i aljeba val muqabala deyilgan xo'sh umuman olganda mana bu javob deyarli to'g'ri faqat bu yerda nima xato zamon xato has been given degan zamon bollar present perfect zamon hisoblanadi bu yerda gap esa pas simpleda turibdi biz buni pas simpledagi passivni o'zgartirishimiz kerak present perfect passiviga emas shuning uchun bu javobimiz xatoga chiqadi from the title of his painting is deyilgan bo'la buyerd de painting haqida hech qanaqa narsa yo'q shu joyda gap xatoga chiqadi va mana bu drive drivit its called degani demak so'zma so'z qanaqadir o'zgartirgan hech kim tushunmagan odam buni olishi mumkin xolos bu yerda aktiv gap turibdi call so'zi name bilan unchalik sinonim bo'lmaydi ya'ni o'zgartirib bo'lmaydi unchalik b algebra gets its name deganda yani bu ham bolalar 100%, 100, 100 aktiv zamon hisoblanadi yana present simple yetmaganiga past simple dagi passiv kerak bizga the name algebra algebra ya'ni algebra ismi was given mana past simple da to be qo'yilgan was va driven o'rniga given qilingan driven berildi olib kelindi, given ham berildi degan yani. ma'nosi bir xil from the title of his work "Kitab al-jabr wa al-muqabala book of calculations and restorations and reduction shundaylar to be past simpleda bu gap past simpleda edi Demek, uh, were past verb uchda sinonim uh, derivativega like sinonim bo'lgan given va object gap boshida find the correct word to the definition berilgan ta'rifga to'g'ri keladigan so'zni toping a person who creates or initiates something. Nimandir yaratadigan yoki boshlaydigan <speaking> odam originator deyiladi father desa ham bo'lardi boya aytganimizdek inventor desa ham bo'lardi bu yerda originator berilgan Birinchi sinonimlari bor Plagiarist degan ko'chiruvchi astronomer, astronomer, scientist degan olim olim bo'lgan bilan <language> nimandir yaratuvchisi bo'lmaydi ku shu yaratuvchi deganda originator so'zi ishlatiladi originator so'zini mana bu yerda yana sinonimlar haqida ko'rib chiqsak inventor creator architect author prime mover, father mother maker initiator, initiatorinven innovator founder pioneer mastermind discoverer establisher developer, designer holatda bo'ladi ya'ni nimanidir yaratuvchi odamlar hammasi yaratuvchi degani demak find the true statement from the text tekstdan to'g'ri berilgan demak gapni toping degan al considered his work as worship to halif al mamun degani xato chunki as worship to god deb berilgan tekstimizda as worship mana bu yerda oxirgi gap as worship to god xato chiqib ketdi Al-Khwarizmi produces the first map of the eight international in 830 guys acknowledget international degan gap tekstda umuman berilmagan bu yerda mashhur xalqaro deb berib qo'yibdi mashhur xalqaro emas shunchaki nown world o'sha paytda bilingan dunyoning xaritasini yozgan mana bu yerda nown world mana demak bu ham acknowledged international qismi uchun xato bo'ladi Algebra, algebra gets its name from the title of Ptolemy's view and produces the first producyapti bu yerda ham demak ma'nolar juda chalkashtirib yuborilgan algebra o'zining nomini boshqa bir asardan olgan edi Ptolemy'ni, demak qarashlaridan emas boya tepada ku algebra o'zini mana bu hisob algebra al-muqobala asaridan o'zini asaridan demak algebra so'zi kelib chiqqan edi bu yerda aytyaptiki dunyoqarashidan kelib chiqqan al mamun invited him to Baghdad and him court astronomer bag'dodga taklif qildi va uni demak asosiy astronomer sifatida yolladi как shu maqomni berdi unga va bu yerda invited so'zi gapda summo so'zi bilan berilgan bu tekstda halif al mamun mana bu yerda summa so'zi bilan berilgan summa so'zi ham demak invited ga sinonim bo'ladi chaqirdi called for asked for requested as the presence, demands of. kimdir chaqirib mana invite taklif qilib demak uni astronomer sifatida boshq astrome sifatida de yozladi demak sinonim to'g'ri gap mana shu bo'ladi find the false statement from the text tektda ichidan demak berilgan gaplardan xatosini toping deyapti demak to'g'ri javoblarni chiqarib tashlaganda xatosi qoladi b kes is presently buried within the sand kes hozirgi paytda presently degani hozir degani now degani tekst ham now deb berilgan demak presentlyga now bilan sinonim bo'ladi shuning uchun bu gap yeah. to'g'ri qum ichida hozir ko'milgan he considered his work as to God. ya'ni allohga hurmat iltijo sifatida o'zini ishini demak hisoblagan degani to'g'ri bo'ladi mana bu yerda vorship so'zini o'rniga vorship so'zinio'z o'rniga rever deb berilgan rever nimaligini bilmaydiganlar demak bu o'sha kimgadir hurmat ma'nosi hurmat ko'rsatmoq shunaqa ma'nolarda keladi xo'sh mana Uh, feel deep respect or admiration for something chuqur hurmat yoki shu hurmat bajon keltirmoq nimagadir yoki kimgadir bo'lishi mumkin bu ham bu ham to'g'ribirthplace oxirgi demak ismni qismi uni tug'ilgan joyiga xorazmga taalluqli refer to degan taalluqli bo'lmaq xorazmga taalluqli south of aral sea aral bo'yini no? janubiy qismi bu ham yeah. demak to'g'ri hisoblanadi uchta to'g'rini chiqarib tashlaganimizda false statement qoladi in geography geograhyoeceducofe acknowledged international in eight hundred and fifty u sakkiz yuz elliginchi yilda olamdan o'tgan vafot etgan edi va international ternationalnol cnolege international oniga in now world so'zi berilgan bo'lishi kerak edi o'sha paytda ma'lum bo'lgan dunyoning degan so'zi mana bu yerda va sakkiz yuz o'ttiz emas sakkiz yuz ellik emas sakkiz yuz o'ttizinchi yilda edi bu sakkiz yuz elliginchi yilda u ya'ni vafot etgan shu bilan demak testimiz tamom bo'ldi hammaga rahmat kimda qanaqa savol bo'ladigan bo'lsa kommentlarda yozishinglar mumkin va agar sizlar demak qilmagan bo'lsanglar qilishinlarni iltimos qilardim mingtaga qarab ketyapmiz Inshaalloh inshaolloh yuztadan o'tdik bu yoqqa demak mo'ljal mingta salomat bo'linglar